Bu dünyada ölüm degen narsa var. Ana şu ölümni eslash bandani ko'p ko'p hayrga, barakasiga, yaxshiligiga sabab bo'ladi. Ölümni eslagan, ölümni ko'z oldiga keltirgan, o'lishiga asos ila qattiq ishongan odam va ölümden keyingi bo'ladigan muomalalarga iymoni bor odam bu dünyanı fakat yaxshilik bilan, ibodat bilan, taqvo bilan, yomonliklardan, kufrdan, nifoqdan yiroq bo'lgan holda o'tkazishga harakat qilmasdan iloji yo'q. O'limni o'ylamagan, o'limni bo'yniga olmagan, o'limni tan olmaganlar esa dunyodagi barcha yomonliklarni qilishdan toymaydilar.